Assalomu alaykum, Instagram ahli, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi issiqlarda qiynalmasdan? Mana bizaga yangi modellarimiz, krokslarimiz keldi. Yumshoq, yengil, originali. Doktor akalarimizga, stomatolog akalarimizga ham tavsiya qilamiz. Mana, har xil расцветка laridan kelgan. Hamma размер lari, 40 dan 45 gacha размер lari mavjud. Mana bunaqa qora скромный modellari bor, скромный akalarga. Sifatlari zo'r, a'lo darajada. Keyin mana har xil Skecherslarimiz bor. Mana bunaqa original, shunaqa setkali, havo o'tkazadigan, дышит qiladigan setkali Skecherslar bor mana. Har xil modellari. Keyin mana bunaqa брендовый Nike'larimiz bor, original EVA подошва li toza Nike'lar mana. Qorasi, синий lari mana, qorasi ham. Har xil model, mana Adidaslar bor mana, brendlar, mana bunaqa krossovkalar bor. Har xil modellarimiz bor. Yana bizni lokatsiyamiz o'sha Yangiobod, Sizikovka bozori. Asosiy, главный darvozasidan kirganingizda, 150 metr kirganingizda chap qo'lda ana do'konimiz. 400-do'kon. Futbolkalar, shalvarlar, krossovkalar, тапочка lar, hamma narsa mavjud. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.